namoz haqiqatdan bandani poklovchi omillardan, vositalardan biri hisoblanadi. Tahorat bo'lganidek, namoz eng ulug' poklovchi narsa, omil, vosita. Namoz dinning ustuni. Namoz mo'minning me'roji. Namoz gunohlarni mag'firat qilishga sabab bo'luvchi omil. Namoz tavhidni, iymonni, ixlosni mustahkamlovchi eng kuchli omil hisoblanadi. Va namozni fazlini, xayrini, barakasini aytib ado qilib bo'lmaydi. Qanday qilib namoz poklovchi bo'lishi mumkin? Alloh subhanahu va taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aqimis solah. Innas solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wa la zikrullohi akbar. Wallohu ya'lamu ma tasna'un." Alloh taolo aqimis solah deyapti. O'zi arab tilida solat degani namoz degani. Namoz o'qidi desa solla deydi. Lekin bu yerda aqimis solah, namozni tik turg'iz deyapti. Demak, namoz o'qish boshqa ekan, namozni tik turg'izish boshqa ekan. Bu nima degani? Demak, batamom qil, tugal qil, o'tirib qolmasin, bukilib qolmasin, egilib qolmasin, tik tursin. Ana bu yerdan chiqyapti. Namozni tik turg'iz, qoyim qil. Ana shunda mukammal bo'ladi u. Cho'kalagan bo'lmasin, o'tirib olgan bo'lmasin, egilib turgan bo'lmasin. Yana aytibdi, inna ta'kidlaydi Alloh. Albatta va albatta deyapti. As-solata tanha anil fahsha'i val munkar. Namoz fahsh ishlardan, munkar ishlardan qaytaradi. Va la zikrullohi akbar. Namoz Allohning ulug' zikri, ulug' Allohning zikridir. Ana Alloh nima qilayotganinglarni bilib turibdi. Namozda nima qilyapsizlar? Namoz o'qib turib xayolinglar boshqa yerga qochyaptimi? Yoki ixlos bilan faqat Allohni o'zini ko'rib turganday bo'lib o'qiyapsizlarmi? Hammasini biladi. Demak, namoz haqiqiy namoz bo'lsa, Alloh iroda qilgan namoz bo'lsa, qoyim turgan namoz bo'lsa, o'z o'quvchisini fahsh, munkar ishlardan qaytarar ekan. Haqiqiy namoz o'qigan odam fahsh, munkar, yomon ishlarni qilmas ekan. Mana shu haqiqatni biz bilishimiz kerak. Agar biz haqiqiy namozni qoyim qiladigan bo'lsak, ichimizda bugungiga o'xshab nima uchun paronchi namoz o'qib turib yolg'on gapiradi degan chiqmaydi savol. Menga bermaysizlar shu savolni. Qaradomlarga bermaysizlar, boshqalarga bermaysizlar. Chunki hamma namozni to'liq o'qigani uchun fahshdan, munkardan, yolg'ondan, g'iybatdan o'zidan o'zi qaytadi, namozi qaytaradi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar: "Man solla solatan lam tanhahu anil fahsha'i wal munkar lam yazdad minallohi illa bu'dan." Kim bir namoz o'qisa, uning namozi egasini fahsh va munkar ishlardan qaytarmasa, o'sha odam Alloh taolodan uzoqlashishdan boshqa narsasi ziyoda bo'lmaydi deydi. Demak, biz namozni shu haqiqatini tushunishimiz kerak. Aynan biz o'ylayotgan ruhiy poklik shu. Ana namozni o'qiganimizdan keyin biz fahshdan, fohisha ishlardan, gaplardan poklanamiz. Munkar, man qilingan, shariatda yomon deyilgan ishlarni barchasidan poklanamiz. Mana shu haqiqatni biz bilishimiz kerak. Namoz bu qandaydir bir majburiyat u banda shuni tezroq qilib qutulishi uchun farz qilingan ibodat emas. Rasul akram alayhissalotu vasallam Hazrati Bilal ibn Raboh roziyallohu anhuga Bilal azon ayt demasidilar. Ya Bilalu arihna bis-solati dirdilar. Ey Bilal, bizni namoz bilan rohatlantir. Huzur qildir dirdilar. Bu deganlar azon aytib biz namoz o'qiymiz deganlari edi. Demak, namoz bandani huzuri, halovati, ruhi, demak
yüksekliği Allah'ın aldığı meyaracı hesaplanadı. Bana şu hakikatini biz yakşı bilişimiz gerek. Namaz benden necat taptırıcı en baş amillerden bittesi hesaplanadı. Allah subhanahu ve ta'ala merhamet kırıp eytedi. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ Huşu bilen namaz okuyan mu'minler necat taptılar. Necatını adli tapkanı yok. قَدْ أَفْلَحَ تَحْقِق تَأْكِيد Taptılar, tapadılarmaz. Ozu keyin tapadı. Dekin Allah şu tapışı hakikat ekanlığını bildirir için taptı diyordu, tapadı demeyordu. Taptı. Namaz okudu mu taptı. Lekin o namazı demeyken huşuğlu buluşu gereken. Huşuğ ne mi? Huşuğ, havf bilen sakirlikini cemlengen halet. Allah'dan havf var, lekin ondan korkandan tıpırçilemeydi. Anengelemeydi, her dam hayal bu meydi. Korku, sakinlik bilen araylaşadı. Bu sakinlik, demek bendeni, Rabbisi adedeki sakinlikidir. Umudvarlık sakinliki, sevap alış sakinliki. Ana, bana şu nerseni tamamlaş için harekette buluş gerek.